Aka, yaqinroq bo'lganda o'zi 100 ming olasizmi shahar ichida hozir? 150 ming so'm bering. Bor, bor aka. Ваше место назначения находится слева. Assalomu alaykum. Aka, men keldim. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Aka, charchamadingizmi? Sog'lig'ingiz. Kecha ham mo'lkada tushib qolgan ekan. Ha, ha, ha. Bugun ana shunaqa bo'ldi. Yetaverarkan xolos. Tepa bilan lokatsiya, o Bo'ston G'ishxonani tepasi bilan tepalik bilan tushirdi. Juda yomon ekan yo'l. Lokatsiya bilan yurdimi? Ha, ha, bu. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasizmi? Ha. Ayni aka, Andijonga ham kerak ekan, qarasa. Ana shunga boshlab yubordik. Aka, yaqinroq bo'lganda o'zi 100 ming olasizmi shahar ichida hozir? 150 ming so'm bering aka siz. Aka, rozi bo'lasiz? Ishlarga rivoj aka. Sog' bo'ling aka. Xo'p. Xo'p. Aka, sog' bo'linglar, ishlarga rivoj.